Jala quduq tumanidagilar kutib oling. Siz kutgan daqiqalar siz tomon ketmoqda. Endi ishonch do'konlar tarmog'i Andijon viloyati Jala quduq filiali joriy yil 30-mart sanasi 10:00 da o'z eshiklarini tantanali ravishda siz azizlar uchun ochib, sizning xizmatingizda bo'ladi. Ishonch do'konlar tarmog'i Jala quduq filiali. Manzil Andijon viloyati Jala quduq tumani Bozorboshi mahalla fuqarolar yig'ini Navoiy nomli ko'cha. Mo'ljal Davlat xavfsizlik xizmati idorasi yonida. Batafsil ma'lumot 73 515 22 22.